Bu ko'rib turganingiz sumalak ham emas, xolvetar ham emas. Ayni mehmondorlik uchun asqotadigan, sizni uyaltirib qo'ymaydigan, bir list bo'lib chiqadigan barakali shirinlik retsepti bilan bo'lishaman. Shirinligimiz uchun 1 litr kefir bo'lsa kifoya. Chaynik suvdagi ozgina limon suvidan qo'shib aralashtirib, kefirga solib aralashtirib, chetga olib qo'yamiz. Tuxumga shakar solib, oppoq holatga kelguncha yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Yetarlicha o'simlik yog'i, ko'pirib toshgan kefirimizdan solib, un, kakao va разрыхитель ni oz-ozdan elab solamiz. Shunaqa quyuqlikdagi massa hosil qilib olib, massamizni teng 3 qismga bo'lib olamiz. Pergament qog'oz solingan listimizga solib, 200 gradusda 10 daqiqadan pishirib olamiz. Корж larimiz yumshoqqina bo'lib, baland-baland bo'lib pishib chiqishadi. Корж lar soviguncha ustiga qaymoqli krem tayyorlab olamiz. Bolalikdagi tabiiydan Purimilki qaymoqlaridan solib, muzdekini сгущёнка mizdan qo'shamiz va yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Kremimiz tayyor. Endi корж larimizni chetlarini kesib chiqamiz. Ustini Purimilki sutlari bilan пропитка qilib olamiz. Ketma-ketlikda корж larimiz orasiga krem surtib chiqamiz. Chetki qismlarini blenderda maydalab olib, ustiga sepamiz. Bir lis yumshoqqina bo'lib chiqadigan shirinligimiz tayyor bo'ldi. Shirinligimizni nomini bilganlar kommentariyada yozib qoldiring.